Baraka uy-joy savdoda obunachilariga eng kamida shunaqa uylar nasib qilsin. Mana bu hovlini qarang, remontini qarang, prosta yorib yuborishibdi remontini. Ama asosiy darvozadan kirishimizga tunuka fonlarni qarang. Aka, bu uyimiz necha sotik? 3-6 sotik. 6 sotik. 6 xona uy bor. Remontlarni shu zo'r qilib qo'yibsiz. Aynalarni qo'yib beramiz. Aynalarni qo'yib beriladi. Bu suv montaj, elektromontajlari bo'libdi. Bo'lgan. Shunda kirib yashaydi. Shuni kirib, aynalarni qo'yib berasiz. Ano sanuzellarni bitkazib berasiz. Tayyor patkulish holatda. Aka, pulini necha pul qo'yamiz buni? Aka, buni 75 ming qo'ydik. Ozgina tushib beramiz endi sizga. 75 bas aka, 71 ming qo'yamiz aka. Undan ozgina o'tib berasiz. Bo'ldi. Bo'laveradimi? Bo'ladi. Baraka aka. Baraka. Mana sizlar uchun baraka qilib qo'ydik. Mana shu xonadonni 366 remontlarini qarang. Shuni kelasiz u yashashni boshlaysiz. Mana bu asosiy eshikdan kirishimizga metga tambur qilingan. Metni bitta to'sib bitta tambur hisobida. Eng zo'r tomoni issiqda, sovuqda mana shu yerda saqlab qoladi. Xo'p, kirishimizga mana bu oshxonasi. Bu oshxonani qarang, mana uni bu razvedkalarni ayamasdan qo'yishganini qarang. Hamma yo'g'i planirovkali qilib, hamma yo'g'ini sizga shuni kelasiz, o'zingizni kirmoshinka, kuxunnilaringizni qilib olasiz, tayyor ag'i. Xo'p, bu tomonida yana bitta xonasi mana. Yerinmasdan razvedkalargacha, kulchatirlargacha o'rnatib ketishdi. Mana televizorning zonalarigacha, antenalargacha qo'yib ketishdi. Ammo quruvchi akalarimizni qo'li dard ko'rmasin. Polpatalovlari bitgan. Mana bu televizor zonalarigacha, antenalargacha tashab qo'yishdi. Xo'p, remont shunchaki zo'r qilib qo'yishgan. Mana bu yerda bitta общий sanuzeli. Kafellarni yopishtirishgan, hamma sharoitlari bor. Yana bitta xonasi. Buni endi o'zingiz kelib yashaysiz-ku, bunisini bitta spalniy qilib olasiz o'zingiz uchun. Buni ichida o'zini sanuzeli bor. Umumiy maydonimiz 366, 6 xona uyi bor, 3 ta sanuzeli bor. Polpatavlolari bitgan. Xo'p, manzilimiz Toshloqda, Konizarda 366 lik xonadonimizni 71 mingga ko'ndirib qo'ydim. Zinoli zonalarga tayyor joy tashab ketishgan. Hamma sharoitda siz kelib yashashingiz uchun yashab bersiz bo'ldi. Hamma yo'g'ini qilib qo'yishgan. Mana lekin mana plastik romga men 5 ketib qo'ydim. Ugalovoyni qarang. Shunday ugalovoy qilib o'rnatib qo'yishibdi. Bu tomoniga mana orqa tomonidan ham joy tashalgan. Endi buni o'zingizni mayda-chuyda narsalaringiz qo'ygan ham joy qilasiz bo'ladi.